Oh, oh, boyagi videomizda, birinchi videomizda вратарь tepmoqda hozir. Hujumchi esa Vini Fayozbek Junior. Вратарь qani bu hujumchini qanchalik zo'r ворота ga turishini tekshiramiz. Hujumda lekin вообще zo'r. Ketdi. 1 2 3. Boshla. Oh, yaxshi, вратарь da. Ketdi, ketdi. Oh, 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 fishtankalar, fishtanka. Yaxshi, yaxshi. Oh. O'rtoqlar, davay aytinglar. Bu hujumchi ворота ga yaxshi turarmikan yoki tepishga, ударный pozitsiya? Hujumchimiz. Gol. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Kimga fanat qilasan, qaysi futbolchiga? Neymar Juniorga. Yaxshi. Kim Neymarga fanat qilsa, hamma obuna bilan like bossin. Og'alar, o'rtoqlar, просто bomba. Aytinglar, ворота tursinmi yoki hujum? Ketdi, comment go, comment portlatib tashlaylik. Mingta like, yana bitta yangi video, futbol. Alashib gol urish, 1000ta like. Oh, oh, yaxshi, yaxshi bo'ladi. Davay, sizlardan izohlar kutamiz. Kommentlarda вратарь yoki hujumchi. Oh, yaxshi, yaxshi. Neymar Junior everybody. Qaysi futbolchiga fanat qilasiz? Vinicius Junior kuchaygan. Videomiz shu bilan yakunlandi. 1000ta like, 1000ta komment, yangi video.